Sovg'a berib turinglar ayollaringizga, tez-tez sovg'a berib turinglar. Ayol kishiga qimmat sovg'a ham kerak emas. Qimmat sovg'a ham kerak emas. Ayol kishiga 20 ming turadi bitta atirgul, 20 ming so'm turadi. Xonaga qayerdan bilasiz bitta atirgulni narxini deyishlaringiz mumkin. Shu bilayotganimdan ham bilib qo'ying. Rostdan hamda hadoya berib turingda. Mana aytdi deysiz, muomalasi o'zgaradi, xizmati o'zgaradi, sizga e'tibori o'zgaradi, ota-onangizga hurmati o'zgaradi, ovqatlar o'zgaradi, choylar o'zgaradi. Yaxshi bo'lib qoladi, Xudo xohlasa. Sovg'a berib turinglar ayollaringizga, tez-tez sovg'a berib turinglar. Ayol kishiga qimmat sovg'a ham kerak emas. Qimmat sovg'a ham kerak emas. Ayol kishiga 20 ming turadi bitta atirgul, 20 ming so'm turadi. Xonaga qayerdan bilasiz bitta atirgulni narxini deyishlaringiz mumkin. Shu bilayotganimdan ham bilib qo'ying. Rostdan hamda hadoya berib turingda. Mana aytdi deysiz, muomalasi o'zgaradi, xizmati o'zgaradi, sizga e'tibori o'zgaradi, ota-onangizga hurmati o'zgaradi, ovqatlar o'zgaradi, choylar o'zgaradi. Yaxshi bo'lib qoladi, Xudo xohlasa.